avval namoz boshlanishini, saflarni rostlash kerakligini e'lon qilinadi. Keyin hayit namozini o'qish niyat qilinadi. So'ngra Allohu akbar deb qo'llar ko'tarilib takbir aytiladi. So'ngra qo'llarini kindik ostiga qo'yiladi. İmam ham, qavm ham subhanakallohummani o'qiydilar. Keyin imom bilan qavm 3 marta Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar deb takbir aytadilar. Har takbirda qo'llar quloqning yumshoq joyigacha ko'tarilib, so'ng yonga tushiriladi. Bu takbirlarni ziyoda takbirlar deb aytiladi. Keyin ikki qo'l yana kindik ostiga qo'yiladi. So'ngra imom ichida a'udhu billah va bismillahni aytib, Fatiha surasini va Zam surani ovoz chiqarib o'qiydi. Keyin ruku va sajda qilinib, ikkinchi rakatga turiladi. İkinci rakatda ham imam ovoz chiqarib, Fatiha surasi bilan Zam sura o'qiydi. Qiroatdan keyin imam va muqtadiylar yana 3 marta Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar deb takbir aytadilar. Keyin yana bir takbir aytib, rukuga ketiladi va namoz oxirigacha o'qilib, salom beriladi.